Bugün Aya. Abdori Bömeryem Musa. Ovoza Bömeryem Musa. Bugün Aya. Bugün bayınыңмы, yo'qsulnыңмы, yetimningmi, saqsizningmi, baxtlikningmi, baxtsizning narisidilarningmi, yaşanganlarningmi, hammaning chehridan tabassum jilvinib turadigan bir kun. Bugün Aya. Uylardan, ko'chalardan, hattoki sahrodan shahargacha nag'ma-navo yangraydigan bir kun. Bugün Aya. Uzundan uzunga yenida saqlab kelgan seg'inishni ilib, qadrdonlari bilan jam bo'ladigan bir kun. Bugün Aya. Barcha adovatlarni bir yoqqa qayrib, egilib turib, tamassiz salomlarni beradigan bir kun. Bugün Aya. Atalmış aldirashchiliklarni bir yoqqa cho'rib o'tib, qadrdonlari bilan qongacha muңdishadigan bir kun. Bugün Aya. Qalbi oq, o'maq beg'uborlarimizning yostiq yonida uzundan beri saqlab kelgan kiyimlarni uchisiga yarashtiradigan bir kun. To'g'ri. Bugün jam bo'lish kuni. Bugün barcha dillarning kuladigan, kuldiradigan kuni. Bugün cho'ldargili uzun bo'lgan uylarning qaynon tashqiliq to'ladigan kuni. Bugün seg'inish o'tlarining yurak patmay partilab chiqadigan kuni. Bugün yenimizdan vaqtsiz ayrılganlarni yod etish kuni. Demak, bugün xosiyatli bir kun. Demak, bugün go'zal bir kun. Demak, bugün dardlarga darmon bo'ladigan bir kun. Ammo bugün hayotimdagi tunji qitimliq seg'inish o'ti yuragimni ochiq qilgan bir kun bo'ldi. Men bugün opamning quchog'ida erkilolmadim. Dadamning peshonamga suyganligi baxtni his qilolmadim. Qarindoshlarimning holiga holming bo'lolmadim. Bugün seg'inishning hidi burnimni etishtirdi. To'limi seg'indim. Ko'rgim keldi. Quchoqlag'im keldi. Suygim keldi. Ularning hidlarini hidlag'im keldi. Mushunda xushallik kunlarda seg'inganlarning hidlarini hidlayolmaslik bolalarcha qalbimizni yildirib qo'yadi ekan. Xuddi suyi tugab, qo'rilib qolgan guldek. Ma'shuqini seg'ingan oshiqdek. Kishilar yomg'irdan keyin butkul yer jahonni seg'inish qoplaydi deydi ekan. Darvaqa, bu vaqtlik ayrilish seg'inishning hidini dimoqlarimizga to'xtamay o'rmoqda. Ammo men ishonaman. Bo'ron chapqunliq yomg'irdan keyin Hasan qaytadan chaqnaganga o'xshash. Bu kunlarni pat arada kulib turib eslaymiz. Jam bo'lamiz. Seg'inganlarimizning didoriga qonimiz. Xushalliqlarga cho'mamiz. Bir-birimizni qattiq seg'inganimiz uchun yenimizdagilarning ko'nglini ayaymiz. Ham
abadga oilamiz.